Assalomu alaykum, hurmatli kanal obunachilari, bizni kuzatib borayotgan aziz do'stlar, barchalarga alayhissalom. Azizlar, bizni kuzatishda davom etinglar. Kanalimizda mehmon bo'lganlar bitta-bitta подписаться bo'lib, obuna tugmachasini bosib ketinglar, iltimos. Layklarni otib. Do'stlar, Bishkek shahridan. Ya'ni Bishkek Chuyskiy oblastga qarashli Tuz degan село dan video qilib boryapmiz, do'stlar. Ana shu ko'rinib turgan крыша ni qilyapmiz mana. Mana shu uyni крыша sini. Tog'lar yonidamiz mana. Ko'rib turganingizdek, do'stlar. Ishlarimiz o'z o'rnida ketyapti. Qushlarning ovozi eshitilyapti azizlar mana. Manzaraga e'tibor berib qo'yasizlar, bitta-bitta laykchalarni urib tars etib qo'ldan kelgancha, azizlar.